Assalomu alaykum va rahmatulloh, do'stlar. Xanin Smart do'konimizda iPhone telefonlarimiz sotiladi. Eng yaxshilari arzon narxlarda. Mana iPhone 11 Pro ni ko'ringlar, 2 million 450 ming so'm bo'ladi, o'rtoqlar. 78 ёмкости, 256 gigabayt xotiraligi, IMEIlardan o'tgan holatda Face ID turtorlari bor. Ishlashi zo'r, aybi nuqsoni yo'q. Ekranda ozgina anaqa sariq dog'lari bor, buni ziyoni yo'q. Shuning uchun arzon, qolgan hamma yo'g'i zo'r. Inshaalloh maza qilib ishlatasizlar. Mana Koreya region 256 gigabaytligi atiga 2 million 450 ming so'mga iPhone 11 Pro telefonimiz. Yana bitta 11 Pro'miz, mana 210 dollarga 64 gigabayt xotirasi, 70 necha ham ёмкость da, почти 80, 77 mi, shunaqa. 75, 77 ёмкость da atrofida 210 dollarga Face ID turtori bor, родной holatda, usta ko'rmagan, alishmagan, ishlatib maza qilasizlar. iPhone 11 Pro atiga 210 dollarga. Bu ham вообще zo'r. iPhone 7 mi 850 ming so'mga 32 gigabaytligi. iPhone 11 коробка dokumentlar bilan 77 ёмкость 64 gigabaytligi 210 dollar qilib beramiz bunisini ham. Коробка dokumentigacha bor. Qora ranglisi ham bor, 64 gigabayt xotira, 77 ёмкость 210 dollar. iPhone 11 so'rayotganlarga bemalol tavsiya qilsanglar bo'laveradi. iPhone 6 Plusimiz 100 ёмкость 128 taligi 850 ming so'm. iPhone 6 Plusimiz bu ham 128 tali, 100 ёмкость 850 ming so'm qilib beramiz. iPhone 12 ekran alishgan, lekin originalga alishgan, Face ID turtonlari bor. 256 gigabayt xotira, 81 ёмкость 200 dollar qilib beramiz. iPhone 12 mini tinig'ini so'rayotganlarga marhamat, holati zo'r, aybi nuqsoni yo'q. 80 ёмкость atrofida 2 million 250 ming so'm 128 gigabaytli iPhone 12 mini. iPhone 13 Pro so'rayotganlarga marhamat, holati tinig'i bor. 430 dollar deyapmiz, 420 qilib beramiz. 77 ёмкость 256 gigabaytlik Koreya region 13 Pro so'raganlarga ham bemalol tavsiya qo'ysanglar bo'laveradi. iPhone X'larimiz 256 gigabayt xotira, 76, 77 ёмкость da 1 million 850 ming so'mdan xotiralari 256 gigabaytli X'larimiz. Hammasi sotiladi, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Bundan tashqari ham telefonlarimiz ko'p. Redmi, Samsung, iPhone aytganlardan bor. Yangi va ozgina ishlanganlari O'zbekiston bo'ylab доставка lar bilan arzimagan pullarga berib yuboramiz, o'rtoqlar. Xarid qilishga shoshilamiz, videoni yaqinlarga yuborib qo'yamiz. Inshaalloh puliga arziydigan yaxshi telefonlarimiz bizni do'konda.